To'rtinchi marta kiyib Ona, kiyishi. ona, man futbolkam bilan gaplashdim, man pollatda qilib уже deyapti. Jinnimisan, bolam? Bu futbolkani tog'ang kiygan, akang kiygan, san ham kiyasan. Yo'q, yangi futbolka. Qoch, bolam, qoch. Ona, futbolkam dog' bo'ldi. Voy, o'ylama. Ha, Yuvib berdim. Uzoq yondi. Yech, yuvib beraman, jonim bolam. Ona, kir bo'ldi. Jonim bolam, yuvib beraman. Xullas, shu futbolkani yo'q qilishimiz kerak. Ketdik. Nima qildingiz? Ama oksiprik ishlataman-ku, bolam. Qara, kukun va kapsula ko'rinishida bo'ladi. 60 gradus tepa haroratda ishlaydi. Ichida xlor yo'q, o'shaning uchun bolachalar kiyimini ham yuvsa bo'ladi. Ketmagan dog'larni hammasiga ketkazadi. Mana bu ko'pi plyusni ko'rasizmi? Rosa zo'r qilib chiqazadi. Ey, qara, oksiprikni salfetkalari ham bor. Suv bilan birlashganda ko'piradi. Idish tovoq, mebel, gaz plitalarni zo'r tozalaydi. Ichida ximikati yo'q. Voy, nima yeyapsan? Balki yangisini olib bermaymiz. Puviga berib tikib beradilar.